Prezident Shavkat Mirziyoyev nihoyasiga yetayotgan yilda iqtisodiyot tarmoqlari va boshqa sohalarda erishilgan natijalar va ularning xalqimiz turmushi farovonligini ta'minlashdagi ahamiyati, oldinda turgan ustuvor vazifalarga alohida to'xtalib o'tdi. Bayram xalq uchun bayram, mahalliy hokimliklar uchun, bizlar uchun juda katta bu mas'uliyat va javobgarligini hech qachon unutmasligimiz kerak. Shuning uchun boshlanayotgan yilda iqtisodiyot tarmoqlari va kommunal soha barqaror ishlashi, bozorlarimiz to'kinligini va fuqarolarimiz osoyishtaligini ta'minlash bo'yicha juda katta chora ko'rishimiz kerak. Hozirgi majlisda o'tkazishimizdan maqsad bizga tushayotgan ma'lumotlar joylarda hali hamma narsa ham biz kutgandek emasligini ko'rsatyapti. Shuning uchun har bir tuman, shahar miqyosida mutlaqo boshqacha tizim boshlanadi. Yilimiz juda og'ir keldi. Juda katta-katta sinovlar boshimizdan o'tdi. Lekin baribir shunga qaramay iqtisodiyotimizni yangilash bo'yicha 5 yilda qilgan harakatlarimiz, tub islohotlarimiz xalqimizning fidokorona mehnati tufayli mana shu qishloq xo'jaligida ko'rsatdi, sanoatda ko'rsatdi, sezilarli natijalarga erishganimizni alohida ta'kidlamoqchiman. Xususan joriy yilda yalpi ichki mahsulotimiz 7%gacha, sanoatimiz ulushi 9.5%ga, xizmatlar 20%ga, qurilish 6%ga, qishloq xo'jaligi mana shunday suv og'ir yilida ham 4%ga o'sdi. Inflyatsiya birinchi marta 10%dan past bo'ldi. Qilgan hamma harakatlarimiz o'z natijasini berdi. Oziq-ovqat masalalari bo'yicha narxlarimiz barqaror. Mana bu yil birinchi marta yangi O'zbekiston tarixida 80 ming gektarni biz paxta g'alladan bo'shatib, mana shu oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga xabarlaring bor, takroriy ekinga yoshlarga yer berdik. Biz mana shu yoshlarni ish bilan ta'minlashga juda katta e'tibor qilishimiz kerak. Eksport 16.5 milliard dollarni tashkil etib, o'tgan yilga nisbatan qariyb 1.3 milliard dollarga oshdi. Umumiy qiymati 12.4 milliard dollarlik 318 ta yirik va 14 mingga yaqin hududiy loyihalar ishga tushirildi. Temir daftar, yoshlar, ayollar daftarlariga kirgan 1 milliondan ziyod aholini turmush sharoiti yaxshi tomonga o'zgardi. Daftar deganimiz e'tibor degani, daftar deganimiz davlatni nazoratida deganimiz, daftar deganimiz mana shu mahalliy rahbarlar, mahallalar bularga alohida e'tibor. Bilasizlarmi, mehnatimiz natija berib boshlayapti. Kelgusi yilda yalpi ichki mahsulot 7%ga, xizmatlarni qariyb 30%, eksportni 50%ga oshirish kerak. Biz kelgusi yilda kambag'allikni kamida 20-25%ga qisqartirish bo'yicha katta marrani belgilab oldik. Bu katta baxt xalqimizning ishonchini qozonish. Endigi vazifamiz yangi yilning boshidanoq barcha tarmoq va hudud barqaror va tizimli ishlab bu maqsadlarga erishish uchun mustahkam zamin yaratishimiz kerak. Ayniqsa aholi kayfiyatiga bevosita ta'sir ko'rsatadigan sohalar elektr energiya, tabiiy gaz, issiqlik ta'minoti, bozorlardagi narx-navo, sog'liqni saqlash, ta'lim, jamoat, yong'in va harakat xavfsizligi kabi tizimlar barqaror ishlashi lozim. Aytib o'tilganidek, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha katta marra belgilangan. Endigi vazifa esa yangi yilning boshidanoq barcha tarmoq va hududlar barqaror hamda tizimli ishlab bu maqsadlarga erishish uchun mustahkam zamin yaratishdan iborat. Prezidentimiz bu boradagi vazifalarga to'xtalar ekan, 2022 yilda inflyatsiya darajasini 9%dan oshirmaslik bo'yicha yo'l xaritasini 15 yanvargacha kiritish, qishga zaxira qilingan 600 ming tonna asosiy turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini bozorlarga barqaror yetkazib berish, chetdan olib kelinadigan o'simlik yog'i, go'sht, kartoshkani qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilish bo'yicha imtiyozni 2022 yil 1 aprelga qadar uzaytirilishi kerakligini ta'kidladi. Bundan tashqari, har bir energiya ishlab chiqarish korxonasi kesimida kunlik ishlab chiqarish rejasi tasdiqlanib, Toshkent viloyatida quvvati jami 470 megavatt bo'lgan ikkita hamda Buxoro viloyatida 270 megavatt quvvatli issiqlik elektr stansiyalarini yangi yilning dastlabki oyida jami 3 milliard metr kub tabiiy gaz qazib olish, aholi va iqtisodiyot tarmoqlariga elektr energiyasi va tabiiy gazni barqaror yetkazib berish ham muhim vazifa ekanligi aytib o'tildi. Prezidentimiz galdagi muhim vazifa xususida to'xtalar ekan, qishki ta'til davrida ta'lim va sog'liqni saqlash muassasalarini inventarizatsiya qilib, kommunal tizimi, jumladan issiqlik va elektr energiya ta'minoti uzluksiz ishlashi hamda yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya qilinishi yuzasidan zarur choralar ko'rish kerakligini ta'kidladi. Yig'ilishda shuningdek, yangi yil bayrami tadbirlarida aholi, ayniqsa o'quvchilarning xavfsizligini ta'minlash, mehribonlik, muruvvat va saxovat uylarida bayram tadbirlarini o'tkazishda xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilish, ta'til davomida o'quvchilarning
bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish. Buning uchun maktablarda turli to'garaklar, sport musobaqalari, ko'ngilochar tadbirlar hamda diqqatga sazovor joylarga ekskursiyalar tashkil etish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Shu davrda aholining salomatligini asrash ham eng ustuvor vazifalardan biri bo'ladi. Ovqatlanish va savdo shoxobchalari bozorlarda sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etish bo'yicha nazorat va profilaktika choralari kuchaytiriladi. Qish mavsumida bundan tashqari agrotexnika tadbirlarini o'z vaqtida o'tkazish, chorva va parrandani qishdan betalofat olib chiqish bo'yicha tizimli ishlar tashkil etiladi. Mahallaba ishlash agentligi tomonidan hokimlar yordamchilari va sektorlar bilan birga har bir mahallaning drayveri belgilanadi, kambag'allikni qisqartirish choralari ko'riladi. Oilaviy tadbirkorlikka ajratilayotgan mablag'lar oyma-oy va mahalla kesimida taqsimlanadi. Bunda yanvar oyining o'zida 700 milliard so'm kredit va subsidiyalarni ajratish belgilangan. Shu davr mobaynida ahvoli eng og'ir bo'lgan mahallalarning bosh rejasini namuna sifatida ishlab chiqish va boshqa mahallalar bo'yicha ishlarni boshlash vazifasi qo'yildi. Tarmoq va hudud rahbarlari taqdimotida asosan 2022 yilgi ijtimoiy va infratuzilma dasturiga kiritish taklif etilayotgan obyektlarning zarurligi va narxi o'rganilib qabul qilinadi. Bunda joriy yilda foydalanishga topshirilmagan 129 ta obyektni davom ettirish maqsadga muvofiqligi qayd etildi. Bundan buyon byudjetdan qo'shimcha mablag' ajratishda texnik iqtisodiy asosi bor. Samarasi mahallagacha tushib, aniq hisob-kitob qilingan loyiha va takliflar ko'rib chiqiladi, dedi prezidentimiz. Shundan kelib chiqqan holda davlat xaridlarini ochiq-oshkora bo'lishi, narxlarni asossiz oshirmaslik yuzasidan qat'iy nazorat o'rnatish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bundan tashqari jamoat, yong'in va harakat xavfsizligi, prokuratura, ichki ishlar va soliq sektorlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha ish olib boradigan idoralararo ishchi guruhlarning vazifalariga ham alohida to'xtalib o'tildi. Yig'ilishda aholi va iqtisodiyot tarmoqlarini tabiiy gaz, elektr energiyasi yetkazib berish, kommunal xizmat ko'rsatish, jamoat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan vazifalar ijrosi yuzasidan mutasaddilar axborot berdilar.